Sen şu magallarsın ki ay tamam. İki lazer itip koymasın. İkinci dereceden boşlayalımız. Maylı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Boşladık. Hoş. İkala cisminin hacimleri bir hıl olsa, kaysi cisminin zişliği katta bolar? Temirinin, ha? Ne yok ki alüminyum? Temir bozup durgan ekan. Demek temirin zişliği? Katta bolar. Qayerdan bildik? Ana, formülaga qarayım sana. Hacim bir hıl olsa, demek kaysinin zişliği katta bolsa, şanı massası katta bolar. Nima uchun bir xil moddaning gaz, suyuq va qattiq holatlari zichligi turli xil hozir aytdim. Orasidagi masofa. Nimalar orasidagi? Molekullar orasidagi masofalar. Kubiklarning zichligi qanday? Qaysining zichligi katta? Bir nima? Nimasi teng ekan hozir? Massasi teng ekan. Massa teng bo'lsa, qaysini hajmi katta bo'lsa, o'shaning zichligi kichik bo'ladi. To'g'rimi? Mana M1 teng ρ1 V1, M2 teng ρ2 V2. Demak ρ1 V1 teng ρ2 V2. To'g'rimi? Ana. Bir xil massali suv chapdagi va oltin gugurt kislotasi o'ngdagi qaysi birining zichligi katta? Oltin. Qayerdan bildik? Massasi teng bo'lsa, oltin gugurtning hajmi kichik, demak zichligi katta bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Hajmi 10 metr kub bo'lgan jismning zichligi 11300 kilogram taqsim metr kub bo'lsa, uning massasi necha kilogram bo'ladi? Ha, m barobar? Rv, to'g'rimi? To'g'rimi? Rv'ni bir ko'paytiramiz. Hajmi 80 litr bo'lgan jismning zichligi 800 kilogram taqsim metr kub bo'lsa, uning massasi necha kilogram bo'ladi? 80 litrni qanday metr kubga aylantiramiz? 10 darajasi minus 3 ga. Ko'paytiramiz. To'g'ri? 64 kilogram bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Tez ketib qolsak aytinglar, sekinlashamiz. Bularga qarab. Quyidagilarning qaysi biri Newtonning birinchi qonuniga zid emas? Ayni bularga to'xtalmaylik, Newton qonunlarini bilasizlar. Moddiy nuqtaga ta'sir etuvchi kuchlar muvozanatda bo'lgandagi harakatlar qaysi grafiklarda tasvirlangan? Kuchlar muvozanatda bo'lsa, nima bo'lmaydi dedik? Tezlanish bo'lmaydi. Tezlanish bo'lmasa, tezlik nima bo'ladi? Ha? Tekis bo'ladi, o'zgarmaydi. Qani o'sha? 3 bilan 4. Bunda ana tekis tezlanuvchan. Ha? Parabola edi. Bu ham tekis tezlanuvchan ketyapti. Mana bunda ana yo'l o'zgarmayapti. Bunda ham tekis ketyapti koordinat. Rasmda moddiy nuqtaning harakat tezligi grafigi berilgan. Harakat tezligi. Harakat davomida kuchlarning teng ta'sir etuvchisi haqida nima deyish mumkin? Mana birinchi qismda qanaqa harakat qilyapti? Ha? Tekis. Tekis harakat degani kuch. Nima degani? Birinchi qismda kuch natijaviy lavchi kuch bormi yo'qmi? Yo'qda. Tezlik o'zgarmasa tezlanish yo'q degani-ku. Ana qaranglar, mana bu tezlik grafigi, solchi mana V T. Ana bunday degani nima degani bu? A 0 degani-da bu. To'g'rimi? Ikkinchisi qanaqa harakat? Tezlanuvchan, tekis tezlanuvchan. Demak bu yerda kuch bor o'zgarmas. Uchinchisi yana tekis harakat. Moddiy nuqtaning tezligi va tezlanishi o'zaro tik bo'lgan paytda unga ta'sir qilayotgan kuchlarning teng ta'sir etuvchisi qanday yo'nalgan bo'ladi? Hozir aytdik, kuchning yo'nalishi bormi dedim. Qaysi yo'nalish? Yana uch deydi uni qarang. Kuch tezlanish yo'nalishida bo'ladi deb hozir aytdik nazar. Ha, bu yerdachi? Qaysi tomonda kuch? Ana, tezlanish yo'nalishida 3.
Rasmda ko'rsatilgan tezlik grafigining qaysi qismlarida jismga ta'sir etuvchi kuchlarning teng ta'sir etuvchisini ol? Yashin, tezlik o'zgarmaydi degani A0, A0 degani teng ta'sir etuvchi kuch ham 0 degani. Muvozanat vaziyatdan o'tayotgan matematik mayatnikka ta'sir etuvchi kuchlarning teng ta'sir etuvchisi qanday yo'nalgan? Ya'ni matematikani endi o'tamiz o'zi. Bitta ipga bog'ladik bir sharchani. Mana bunday tebratyapmiz. Mana shu yerga kelgan paytda teng ta'sir etuvchi qaysi tomonga yo'nalgan deyapti? Nima uchun? Mana bu yerdan qo'yib yubor degani, ana shu yerga keldi ana. Bu mana aylanyapti-da bu narsa, to'g'rimi? Tasavvur qilinglar. Aylanada tezlanish qaysi tomonga? Markazga. A demak natijalovchi kuch ham markazga bo'ladi. Tushundingizmi? Rasmda ko'rsatilgan bir xil massali yuklar sistemasi F kuch ta'sirida harakatlanadi. Qaysi nuqtada ipning taranglik kuchi eng katta? 4-chida. 4-tinchisi bitta yukni tortyapti. 1-chisi 4 ta yukni tortyapti. Tushunyapsizmi? 21-yilda tushgan savol. Tez yurar Afrosiyo poyezdining tezlanishi 1.2 metr taqsim sekund kvadratga teng. Poyez vagonlaridan birining chiftiga 5 kg massali yuk osilgan. Yukka ta'sir etuvchi barcha kuchlarning teng ta'sir etuvchisini toping. Qarang. Shunaqa savollar ko'p tushdi 21-yildan keyin. Ko'p bo'ldi xato qildi shunga. Barcha kuchlarning teng ta'sir etuvchisi ana MA. Tushundingizmi? Massasi bilan jismning tezlanishi bo'lsa, bunaqa masallarda boshqa narsalar ham ko'p beradi. Sizlar unga e'tibor bermanglar. Tamom mana shu ikkalasini ko'paytirsa teng ta'sir etuvchi kuch chiqadi. Tushunyapsizmi? Yilda tushgan savol. O'quvchi alyuminiy zichligini aniqlash bo'yicha tajribani bajarish kerak. U alyuminiy silindrdan tashqari quyidagi ro'yxatdan qanday 3 ta narsani olish kerak zichligini aniqlash uchun? Suv kerakmi unga? Kerak. Kalorimetr. Kalorimetr nimaligini ol ko'pchilik bilmaydi. Mayli tursin o'sha sizga. Termometr. Menzurka. Mana bu. Kerak. Pruchina. Kerak emas. Dinamometr. Kerak. Ya'ni massasini o'lchaymiz bu bilan. Bu bilan hajmini o'lchaymiz. Bu zichligini topamiz. Alyuminiy zichligi necha dedik? Kimda esda qoldi? 2700. Mana 15-chi iyulda tushgan savol shu yil. Bir inersial sanoq sistemasidan boshqa bir inersial sanoq sistemasiga o'tganda nimalar o'zgarmaydi? Qani, shu savol tushganda nima qilar edingizlar? Ibrohim charchamadingizmi? A? Ibrohim. Podyum. Ha. Kim javob beradi? Hozir aytdim. A? Nima o'zgaradi dedim, shuni aytinglar. Yo'q, tezlanish o'zgaradi dedim. Tezlik o'zgaradi dedik. Tezlik. Vagon ichiga ketayotganini aytdim-ku. Mana men vagonning ichida yuryapman. Sizga nisbatan tezligim bilan ko'chada turgan odamlarga nisbatan tezligim bir xilmi? Yo'q, boshqa xil-ku. Tezlik o'zgaradi. Tushundingizmi? Mana oddiy savol sizlarga demak shu yerga tushganda yech olmasizlar, qolib ketar edi. Qani yechib bilganingiz? Ha? Ha, taxmin qildingiz, to'g'ri chiqdi. Nimagadir taxminchilarga faqat shu yerda to'g'ri chiqadi. U yerga borganda chiqmaydi. Xudo ham adolatli-da, taxminchilarga emas, o'qiganlarga beradi. To'g'rimi? Bu taxminchilarga beradi. O'qiganlarga beradi.
To'rtta bir xil aravachalarda bir xil purjinalarga ulangan jismlar bor. Rasmda bu aravachalarning bir xil tezlanishli harakat tasvirlangan. Qaysi jism inertroq? Ishqalanish yo'q. 2. Shaxsot qaysi? 2. Shaxsot. 4. Nazar. 4. Qizlar. To'shva qaysi? 3. Endi 3 bo'lmasligi aniq. Qarang-da. Salgina o'ylasangizda chiqar. Demak, qaranglar. 4-chisida purjina ko'p cho'zilyapti. Ha? 2-chisida kam cho'zilyapti. Demak, 2 bilan 4 dan bittasi. To'g'rimi? Birinchi ikkitasi ketdi sizlarda. Endi tasavvur qilinglar mana. Mana shuni mana purjinasiga bog'lab qo'yilgan mana bu jism birdan tezlanish bilan tortdim mana buni. Qachon purjina ko'p cho'ziladi? Bu yuk og'ir bo'lsami yoki yengil bo'lsami? Og'ir bo'lsa nima uchun? Og'ir bo'lsa u og'ir degani inertligi katta degani. O'zining tinch holatini saqlashga intiladi degani. To'g'rimi? Demak, qaysi ekan? 4 ekan. Mana 4 ta birdan chap tomonga qarab tezlanish oldi arobacha, lekin bu jism o'zining inertligini boshqalardan ko'ra ko'proq saqlashga intildi. Demak, mana shu jism inertroq ekan. Ko'ryapsizlarmi? Ana shunday xulosa qilsangiz chiqadi. Bo'lmasa asabimiz bizga buziladi yo'q. Bizga bunaqa aravachani Arzu Life ko'rsatmagan edi-ku. Kelaveradi. Bu maktabda buni tushuntirmaydi sizga bu. Tamom o'ylab topishingiz kerak. Mana mavzuni bilasiz, tamom. Xo'sh. 2. Qaysini kichik desa 2 bo'ladi. Tushundingizlar? Avtobus ichida gaz to'ldirilgan shar avtomobil poliga bog'langan. Agar mashina tormoz berilsa, shar qaysi tomonga harakatlanadi? Demak, ketyapti shar ham. Birdan tormoz berdi. Qayoqqa ketadi? Orqaga, oldinga. Kim tushuntiradi fikrini? Mana, o'zingiz ketyapsiz avtobusda, tasavvur qiling birinchi shuni. Ketyapsiz, ha? Mashina tormoz bersa. Oldinga ketamizmi? Ha? Bu chi? Gaz to'ldirilyapti. Ha, bu ham oldinga ketadimi? Ha? Ko'ramizmi? Ovoz uncha yaxshi eshitilmagan nimagadir. Hali shar bog'lamadi, endi bog'lanadi. Ovozi sal yaxshi emas. So what we're going to do is we're going to accelerate that way. So we have the mass of the balloon and the acceleration. So that should net in a force and we'll have to react with this string, right? You guys ready? Yes, sir. 3, 2, 1, go. Wait a second. Yurgan payton dinga ketdi, ha? Aytib berasizlar, ha? Yana qaytib aytaman, qaranglar. What just happened? Hello, why did I stop the string, right? Mana bu, ana qaranglar. Endi qaranglar. Boshidan yana aytamiz. Mashina yurgan paytda biz orqaga ketishimiz kerak-da. Tinch holatimizni saqlashga. Nimaga shar oldinga ketdi? U yengil havoga nisbatan. Tushunyapsizmi, bog'lab qo'yilgan. Ha. Umumiy jism desa edi, havoni e'tiborga olmasdik. Bu yerda havoni e'tiborga olib aytilyapti. Endi javobida olinganmi yo'qmi, o'zi ko'ramiz. Endi bu lekin mashina tormoz bersa dedi. Nima bo'ladi endi? U ketayotgan edi teskarisi. Orqaga ketib qoladi chunki havo oldinga ketib qoladi-da uni ichidagi. Bera javobi bilmayman, to'g'ri belgilanganmi yo'q. Belgilanmagan ekan. Ha, videodan tushunib oldingizlar, to'g'rimi? 3-chi darajalini boshlaymiz. Svetni yo'qinglar, ruchkani olinglar. Birinchi savol, charchamadingizlarmi? Birinchi savol,
6-chi formulamizdan boshlaymiz. Birinchi savol. Savol. Rasmda tasvirlangan alyuminiy plastinaning qalinligi 10 mm bo'lsa, uning massasini toping. Yashang, nazar aytayaptiki, birinchi hajmini topamiz deyapti. Mana. Zichligichi? Nazar? 2700. Tamam? Hajmini topamiz, zichlikni ko'paytiramiz, massasi chiqadi dedi ana. Mirzami? Nazar chaqqon, Mirzada. Oling yoki oldiroqqa keling. Mana beri keling, bo'lmasa. A? Oling. Ochiqli qani, ochiq taqmaysizlar nima uchun? Ha, svetmi? Svetni o'chirsangizlar ham ayni qaranglar. Suvlar yiqilibdi-ku. Ruchka ham kimnidir tushgan. Xo'sh, kim yechib bo'ldi? Mana formula m barobar rho v zichligi necha ekan? 2700. Hajmini hisoblaysiz, ko'paytirasiz, tamam? Qani? C javob. C javob dedi. Nazar adashmasam ham deb qo'yadi oxirida. Qani adashdimi yo'qmi ko'ramiz. Nima bo'ldi? Hajmini topdingizmi? Qanday topamiz hajmini? Plastinaning hajmini qanday topamiz? Na? Hajmini qanday topamiz? Mana kitobning hajmini qanday topasiz? Ha? Qay ko'paytiring uni. Shuna qiling ha uni. Nima chiqmayapsiz? Ha. Hajmini topib, zichlikni ko'paytirishimiz kerak ekan. Shaxsat bo'ldi? Ikkinchi 6 chiqdi hajmi. Ko'paytiring, chiqqan bo'lsa. Uch kishi o'tirib olsangiz ham mayli. Bir o'zingiz o'tirsangiz qiynalasiz. Ta bo'lan yonga o'tirib oling, o'rganing ozgina. Hajmni topishni bilasizmi? Ha? Eni bilan bo'yini? Tomajim chiqadimi? Yo'q. Ushbu joyda bo'lganda, yaqinroq uni o'tirib olsangiz ham mayli. Bir o'zingiz qiynalasiz, matematikangiz qiyin sizni. Ha, nima bo'ldi? Hajmini qanday topamiz? Plastinkani hajmini qanday topamiz? Plastinkani hajmi? Ana shuni hajmini qanday topasiz shuni? Hajmini qanday topasiz? Ana shu uyni hajmini qanday topasiz? Uyni. Ha? So'rang, aytgan joyingiz razmerini aytamiz. Uyni hajmini topib bering qani. Nimani razmerini aytasiz? Ayting, so'rang, aytaman. Mana bu tomon 5 metr ana. Bu tomon 10 metr, balandligi 3 metr. Hajmini qanday topamiz? 2 metr. Qabuni ham ko'paytiring. Ha, bering bo'rku onamiz. Ha. Kim hajmini topib bo'ldi, qo'l ko'tarsin. Kimlar hajmini topib bo'ldi? Sizlar hajmini topa olmayapsizlarmi? Yo'q. Xo'sh, qaranglar. Buyuk matematiklar, Xorazmning avlodlari. Mana shu xonamiz. Mana uzunligi 10 metr, eni 5 metr, balandligi 3 metr. Bularni so'rayapman. Qanday topamiz hajmini? Eni, bo'yi, baland ko'payt. Ha, buni ham shunday qilinglar. Nima farqi bor? Endi bu endi edri deysizlar-da, ha? Ha, 40 qilib olib u tomonga yopishtirib qo'ying. Xayolingizda 40 qiling. Ha, pastini yopishtiring u tomoniga. Xo'sh, qancha joyini qirqamiz ana shu yerdan? 60 tasini qirqamiz-da, o'zi 10 tomoni qalinligi bor-ku, ha? 60 tasini 40 bu yoqqa yopishtirsak, uzunligi qancha bo'ladi? 360 sm bo'ladi. A, 260 bo'ladi. Eni 10, qalinligi? Yo, endi millimetrda 10 da u. Santimetrda 1. Tamam? Hajmi chiqadi?
Zichlikni ko'paytirasiz, massasi chiqadi. Nimasi qiyin? Shu savolni yecha olmay chiqsangiz, uyatda keyin. Uyat bo'ladi-ku bu. Buni yecha olmaslik. Qiyinmi savol? Qiyin emas. Nima uchun oyog'imizdan tortyapti? Chunki matematikani bilmaymiz, oddiy hajmni hisoblab bilmaymiz, bitta plastinkani hajmini hisoblab bilmayapmiz. Oddiygina matematikadan. Ha, yana kimda chiqdi? Ana, kimlarda chiqdi siz? Hammada chiqish kerak. Kimlar tushundi shuni, yechib biladi? Kim shunaqa misol yechib biladi? Boshqacha qilib bersam yana. Hamma yechib bilish kerak. Bir qiyin narsa yo'q, ana qarang. Nimani topish kerak ekan? Toshiva. Nimani topish kerak? Massani topish kerak. Massani topishni nima bilan bilish kerak ekan? Zichlik bilan hajm. Zichligi qancha ekan aliminni? 2700. Hajm topish kerak. Hajm topish endi matematika u. Bilish kerak matematikadan. Ha? Oddiygina plastinka. Mana shunga o'xshagan narsa, ana. Mana shunaqa plastina. Yana bitta su bor edi shu yerlarda. Mana tashlab yuboribsizlar unisini. Bittasi bunday turibdi. Mana bunday qilib topavering. Ertaga shar beradi. Sharni hajmini qanday topasiz? Ha, yashin. Silindr beradi. Silindr. Nima qilamiz? Rayhona silindr bersa. Mana buni hajmini toping desa. Asosini yuzasini ko'paytiramiz. Balandlikka. Bilishimiz kerak. Konus shaklida bor Arximed kuchida 18-chi mavzumizda. Konus shaklida jismning hajmi keladi. Qo'llaringizda formulalar beradi, matematikadan o'shanda ham bo'ladi, ha? Endi o'shandan ham top bo'lib bilish kerak-da. 22-yilda tushgan savol. A va B kuch vektorlari berilgan, ularning modullari 14 Newton va 6 Newton. C vektor A va B vektorlarining yig'inisi bo'lsa, keltirilgan javoblarning qaysilari C vektorining moduli bo'lishi mumkin? Qani? Vektorlarni biladiganlar. Kimlar tushundi? Endi qaranglar. Tushuntiraman. Ruslanning kuchi 6 Newton. Orzivning kuchi 14 Newton. Bular ikkalasi eng ko'pi bilan necha Newton kuch berib biladi? Qachon? Bir tomonga tortsa bir narsani. Bular eng kami bilan qancha kuch bera oladi? Qachon? Qarang'ars, bo'ldi, demak bu shu oraliqda yotadi-da. 14 plus 6, 14 minus 6 oraliqda yotadi shu kuch. Oraliqdagi degani nima? Ikkovi qanaqadir 30 gradusda tortishi mumkin bir narsani. Ha? 60 gradusda tortishi mumkin. Va hokazo. Tushundingizlarmi? Qiyin emas bu. Top bo'ladi. Uni chiqarib qo'yman, keksin. Uzunligi 40 santimetr, eni 5 santimetr, qalinligi 2 santimetr bo'lgan jismning massasi 1.2 kilogramga teng. Shu jismning zichligini toping. Demak, 6-chi formulamizdan zichligini topamiz, massani hajmga bo'lamiz. Massa bor, hajm degani ko'paytiramiz, ha? Qalinligi, eni, bo'yini ko'paytiramiz, chiqadi. Hozir yechdik buni. 3 gram taqsim santimetr kub. Ana endi Rayhona aytsin. Agar shu yerda kilogram taqsim metr kubda toping desa javobi nechi chiqar edi? Kim biladi, qo'l ko'tarsin. Shu masalani kilogram taqsim metr kubda toping desa edi, birinchi kurslar aytsin, Behruz. 3000 kilogram taqsim metr kub bo'lar edi. Ana aytdim. 1 gram taqsim santimetr kub 1000 kilogram taqsim metr kub. Demak, gram taqsim santimetr kubdan Behruz kilogram taqsim metr kubga o'tish uchun nima qilish kerak ekan? 1000 ga ko'paytirish kerak. Tushunarlimi?
eslarizda qolishi uchun suvning zichligi, toza suvning zichligi 1000 kilogram taqsim metr kub yoki gram taqsim metr kubda qancha? 1 gram taqsim metr kub. Toza suvniki bizniki 1000 dan kattaroq. Sho'rku bizning suvimiz. Massasi 2000 gram bo'lgan jismning zichligi 0.4 gram taqsim santimetr kub. Shu jismning hajmini toping. Demak, yana 6-chi formulamizdan nimani topamiz? Hajmni topamiz. Massani bo'lish kerak rho'ga. 5000 santimetr kub. To'g'rimi? 23-yilda tushgan savol. Hozir uni o'xshagan eshitdik. Modullari 80 newton, 60 newton bo'lgan jismlarning maksimal qiymatini toping desa nima qilamiz kerak? Qo'shamiz, minimal desa ayiramiz, tamam. Demak, maksimali 140 ekan, minimalichi 20. Shu ikkita kuchning vektorial yig'indisi 138 bo'lishi mumkinmi? Mumkinmi shunaqa? Bo'lishi mumkinmi yo'qmi? 141 bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Bo'lmaydi. Tushunmadim. Shu uchun dars buzishga arziydimi shunchalik? Bering, birona berish kerakmi sizga? Ayting o'rtog'izga chaqirib kelmasin, hay, darsda. Bo'sh shisha idish mana. Bo'sh, hech narsa yo'q. Mana shuni massasi 460 gram ekan. Bo'sh shisha idish. Suv to'ldirsak 910 gram ekan. Nechi gram suv olar ekan? 5. Yaxshi. Moy to'ldirsak 9 gram, 920 gram bo'ladi. Nechi gram moy olar ekan? 460. Ha? Moyingiz ishligini topinglar. Xo'sh. Nima qilamiz? Qaysi formula? Qaysi formula o'zi kerak bizga? Yana shuda. M barobar ro b. Yozing. Suv uchun, moy uchun. Mana shu formulani yozing. Nima qilamiz? Ha. Xo'sh, 2 marta yozamiz-da buni. Ha? 2 marta, 1 marta moy to'ldirilganda, 1 marta suv to'ldirilganda yozamiz. Qaranglar, masala shartidan yechib oladiganlar yechiversin. Qoralar qaraydi. Masala shartidan nimani oldik? Idishning massasi 460 gram ekan. Suv to'ldirsak ikkalasi 960 bo'lar ekan. Moy to'ldirsak 920 bo'lar ekan. Suvning ichligi 1000 ekan, moyning ichligini topishimiz kerak. Nima qilamiz? Mana shu formulani suv uchun yozamiz, moy uchun yozamiz. Ikkita holatda ham hajm bir xil. Nima uchun Asilbek hajm bir xil? Ikkita holatda. Ha? Asilbek, nima uchun hajm bir xil? Idish. Idish bitta-ku. Ana qarang. Mana shu idish, mana. Shuni moy solamanmi, suv solamanmi, kerosin solamanmi? Buni hajmi o'zgaradimi? Yo'q, buni hajmi bir xil. O'sha uchun V1, V2 deb o'tirmaymiz. Mana shuni yozamiz, bir xil. Bir xil. Demak, nima bo'ldi? Massalarning nisbati zichliklarning nisbatiga teng. Demak, suvni massasini bilsak, moynikini bilsak, suvni zichligini bilsak, shu yerdan moyning zichligini topib olaveramiz. Suvni massasi qancha chiqdi? 500. Moyniki? 460. Suvni zichligi? 1000. Moyni kim topasiz? Tamam. Demak, bu moyning zichligi 920 kilogram taqsim metr kub ekan. Tushunarlimi? Rasmda bir xil hajmda oltin va mis kubiklari bor. Massalarni solishtiring. Nechi marta katta? Massasi nechi marta katta?
Yetti mi artık? Yok öyle ama. Dört mü? Hozirgi masaladan nima farqi bor Toshiba? Nima farqi bor? Ikkalasini hajmi teng ekan. Ana. Yana ikki marta yozamiz ana. M oltin teng ro oltin v, m mis teng ro mis v. Bo'lib olsak, hajmi bir xil bo'lgan chiqib qisqarib ketadimi? Yana oldingi masalan formulasi chiqib kelyapti. Massalarning nisbati zichliklarning nisbatiga teng ekan mana. Tamam. Mana zichlik berilgan. Oltinniki 19300, misniki 8900. Nollari qisqarib ketadi. Mana shu qoladi javob, tamam. Tushunasizlar? Sekin aytmayapmanmi? Sekinroq aytaymi yana? Yo'qmi? Normalmi? Endi qiyinroq masala. 99-yilda tushgan masala. Oltin bilan kumush qotishmasi. Ko'rganmisizlar shunaqa? Nima u? Oq oltin deydi. Zargarlar oq, oqishcha bo'ladi. Sizlar taqadiganlaringiz nima u? Taqib yurganlaringiz. Quloqlaringizda. Oltin bilan misni aralashmasi. Bu oltin bilan kumushniki ekan. Zichligi 14000 kilogram taqsim metr kub ekan. Oltinni zichligi 19300, kumushniki 10500. Ana shuni qanchasi kumush? Demak siz shunaqa kumush halqa sotib olsangiz deylik, ha, uzukni sotib oldingiz. O'shani qanchasi kumush? Masalan 10 gramlik sotib oldingiz deylik. Ha? Shuni qanchasi kumush? Bu masala oson emas. Birinchi marta ko'rgan odamlar yechmaydi, yecha olmaydi ko'pisi aniq. Xo'sh. Kim tushuntiradi? Nima qilamiz? Nima qilamiz? Tushuntiraymi bittasini? Demak, oltinni zichligi berilgan, yechib biladi deylik yechaversin. Kumushni zichligi berilgan, ikkalasi aralashtirsa zichligi berilgan. Umumiy hajm oltin va kumushni hajmlarining yig'inisiga teng bo'ladi. To'g'rimi? Boshqa joydan kelmaydi-ku, hech qayerdan. Endi nima qilamiz? Qarang. Demak, umumiy massani m desak, bu oltin va kumushni massalarining yig'inisiga teng. Kumushni massasi umumiy massaning qandaydir x qismini tashkil qiladi deylik. 40%imi, 50%imi, 60%imi tashkil qiladi. Shuni yozib bilamanmi? Mana umumiy massa, mana 10 gram turibdi. Shuni masalan 5 grami oltin bo'lsa, 5 gram kumush bo'ladimi? Bari umumiysini berish kerak. Mana bu yerdan oltin va kumushni massalarni chiqarib oldim. Ya'ni kumushni massasi umumiy massaning x qismini tashkil etsa, oltinniki 1 minus x tashkil qiladi, to'g'rimi? Do'stlar, endi yozib ketay. Keyingi masala ham shunga o'xshash, yechib bilishlaringiz kerak. Demak, qarang. Umumiy massa oltin va kumushni massalarini yig'indisiga teng. Yo'q, buni buna yozish mumkin. Oltinning massasi umumiy massaning 1 minus x qismini tashkil etadi, kumushniki esa x qismini tashkil etadi. Masalan, kumush 30% bo'lsa, oltin 70% bo'ladi. Ha? Oltin 65% bo'lsa, kumush 35% bo'ladi. Va hokazo, ikkalasi. Yana bitta narsa yozib bilaman. Umumiy hajm oltin va kumushning hajmlarining yig'inisiga teng deb yozib bilaman. Aralashmaning zichligi oltin va kumushning zichliklarining yig'inisiga teng desam bo'ladimi? Ha? Bo'lmaydi. Unaqa qoida yo'q. Unaqa qoida yo'q.
Tushundingizmi? Ana endi hajmni yozib chiqamiz ana. Aralashmani hajmi, aralashma massasining zichligiga nisbati. Kumushning hajmi, kumush massasining zichligiga nisbati. Oltinning hajmi, oltin massasining oltin zichligiga nisbati. Ana. Demak, ketirib qo'yib chiqaman o'rniga. Ana endi oltinning massasi demak, umumiy massaning 1 minus x qismini tashkil qilyapti. Kumushniki esa x qismini tashkil qilyapti. Ana shu yerdan m la qisqarib ketsa, demak, nechi chiqar ekan? 45 chiqdi, 0 butun. Nima degani bu? 45% nima ekan? Kumush ekan. Probasi nechi ekan buni? Proba. Yo'q, razmer emas, proba. Proba nima kim tushuntiradi qizlar? Proba. Quloqingizdagi halqangizni probasi nechi? Halqa yo'q. Bilmaysiz. Islan aldasang bo'lar ekan-da demak, ha? Nechi probasi? Probas. Yo'q. Uyda borganda ochib o'qib ko'ring, yozilganingizga. 583 yoki 585. Quloqlaringizda. 916 bo'lsa sarg'imtir bo'ladi, muloyimroq bo'ladi. Nima degani? 583 degani ana o'sha xalqani masalan shuniki 583 bo'lsa, endi hozir 585 ku. 585 bo'lsa, demak shuning 58.5% oltin. Qolganimiz. A bu yerda 55%, ha? Shunaymi? Mana 45% kumush bo'lsa, 55% oltin. Qolgani kumush. Bu oqroq tillo chiqadi. Oq, oqshcha tillo. Ba'zan platina deb ham sotadi, aldab. Misniki bo'lsa, qizilga tovlaydi. Mana 583 ta mis ko'p ekan, 585 ta. 83. Nima ko'p 83 ta? Mis ko'p. Shu uchun 83 qizilcha bo'ladi rangi. 85 ga qarab oqarib keladi oltin ko'p bo'lgani uchun. Oltinning rangi qizil emas, misning rangi qizilcha. U qizg'ishcha tovlanadi. Tushundingizmi masalan? Bunisini yechinglar qani. O'zlari istaqadigan halqalardan. Mis qo'shilsa qanday bo'ladi? Qiyin bo'lgani uchun bittasini yechib ko'rsatdim. Endi qanchasi oltin topasizlar? O'ylamanglar, hamisha 585, 583 bo'ladigan deb. Boshqa probalar ham bor. Bizdagi probalar shunaqa. Masalan, Hindistonda 916 proba ko'pincha ishlatadi ular. Buxoroning tillosi nechi? Buxoroning tillosi. Probasi. 999. Butun 9. Eng zo'r oltin. O'sha uchun Ka'bani eshigi Buxoroning oltinidan qilingan. Borsangizda ko'rasizlar, xudo xolasa. Yonib turar shunaqa. Qo'yish kim topdi? Berilganini kim yozib bilmagan bo'lsa qarasin, ichadgalar ichavering. Demak, endi bu qotishmaning zichligi 13000. Bizlarga bo'lsa kerak deyapti. Qotishmaning zichligi 13000, oltinning zichligi 19300, misniki 8900 kilogram taqsim metr kub. Umumiy hajm ikkalasini hajmlarini yig'indisiga teng. Oltin nechi foiz degani oltin massasini umumiy massaga bo'lib ko'ramiz degani. Xo'sh, nima qilamiz Bobur? Ha? Mana doskada yozib qo'yganim xuddi shuni o'zi. Endi buni kumush demaysizlar, mis deysizlar.
Umumiy massa oltin va misning massalarini yig'indisi keting. Oltin masalan 1 minus x qismini tashkil qilsa, kumush mis endislarda x qismini tashkil qiladi. Yoki boshqacha belgilab olsangiz ham mayli. Oltin x qismini desangiz ham mayli. Unda mis 1 minus x qismi bo'ladi. Umumiy hajm ikkalasini hajmlarini yig'indisi keting. Ketirib qo'yasiz. Hajmlar nima deymiz? Umumiy hajm deganda m taqsim ro deymiz. Oltin hajmi bo'lsa m oltin taqsim ro oltin deymiz. Misni hajmi bo'lsa m mis taqsim ro mis deymiz. Tamom mana uchalasi o'rniga keltirib qo'yamiz. Chiqadi. Nur Muhammad qiyin ekanmi? Qiyin masala, lekin tushuntirdim-ku bittasini. Shuna hisoblaringiz? Xo'sh, qanday? Tushuntiring. Javoblardan topdingiz. Ha, unda 58.3 degan javob ham bo'lsa-chi? 55 lik ham bor ko'rinib turibdi. 55. U ham 50 dan ko'p. Javoblarga qarab topdim deyapti. Demak, umumiy massa oltin va kumushning massalarini yig'indisi keting. Ha? Oltinnikini, u oltin umumiy massasini 1 minus x qismini tashkil qiladi desak, mis x qismini tashkil qiladi. Har bittasini hajmini yozamiz. Keltirib qo'yamiz o'rniga. Massalar qisqaradi. Nechi bo'lar ekan? Nima uchun 41.5% chiqdi? Ha, biz x deb misnikini oldik. Misi 41.5% ekan, bizga oltini kerak 58.5 bo'ladi. Tushundingizmi? Mana bu dunyodagi eng qimmat oltin. Faqat dunyoda bir kishi buni yasa biladi. Braziliyalik zargar. Moviy oltin. Eng qimmat taqinchoq. Ulardan bittasi. Oltin bilan indiy qotishmasi. Zichligi 10253. Bunga kalkulyator kerak hisoblashga. Men o'zgartirmadim buni. Demak, oltinning zichligi 19300, indiyiniki 7310. Mana shu yerda qanchasi indiy deyapti. Xuddi shu usulda yechiladi, qani topinglar qani. 3-chi masala. Xo'sh, kim topdi? Xuddi hozirga o'xshaydi. Demak, umumiy massa, yechi bilmaganlar do'stlarga qarasa, yechib biladiganlar yechaversin. Tushuntiraman, qaranglar, ertaga imtihonda ham bo'ladi. Umumiy massa oltin va indiyni massasini yig'indisi keting. Indiynikini x bilan belgilab oldim. X'ni topishimiz kerak, nechi foizligini. Demak, indiyni massasi umumiy mass taqinchoqning massasining x qismini tashkil qiladi. Yani, demak, oltin 1 minus x ni tashkil qiladi. Demak, har bittasi uchun hajmni yozaman. Qotishma uchun, oltin uchun, indiy uchun. Umumiy hajm oltin va indiyni hajmlarini yig'ingiz keting. Keltirib qo'yaman o'rniga. Mana. Ana endi indiyni nima dedik massasini? Umumiy massasining x qismi dedik, ha? Demak, xm qo'yaman buni o'rniga keltirib, 6 ga 1 minus xm qo'yaman. Ana. M la qisqarib ketadi. Ana shu yerdan x ni topamiz. Nima chiqdi? 53.5% ekan.
Nimada nimani ikkisi deb olardik biz? Indini. Ha? Ha. Indini foizi qancha dedi? Shuni so'radi. 53 butun 8 ekan, ha? Demak, buni probasi 538 bo'lar ekan. Moviy oltinni probasi 538 bo'ladi. Tushundingizlarmi? Xo'sh. Chernautsinning masallariga o'tamiz. Shlangdan gorizontga 15 gradus burchak ostida suv oqimi chiqadi. Qanaqa harakat? 5-chi mavzu. Gorizontga burchak ostida otilgan jismning harakati. Oqish, oqim shlangdan 20 metr masofaga borib tushadi. Nima u? SX. Ha? Gorizontal uchish uzoqligi. Shlang uchining yuzasi 1 cm kvadrat. Shlangdan 1 minutda qancha masala suv oqib chiqadi? Masalani bunaqa masalani chizsangiz ham bo'ladi. Mana. Masalan, mana bu yer, ha? Mana bunda kelib tushdi ana suv. Ana. Qalin. Mana bu yer S bo'lsa, mana buni hajmini ham top bo'ladi-da. Ana bir SX, LX deylik shuni, chunki ana S bilan qo'shilib ketmasin. Demak, bizga LX kerak yoki SX kerak. Gorizontal gorizontli burchak ostida otilgan jismning uchish uzoqligining formulasi qanday edi? V nol kvadrat sinus 2 alfa taqsim g. Yaxshi ana. Kerakli formulani bildingizlar. Demak, faqat LX, SX ni LX bilan belgilab oldim. Ana bu yuza bilan qo'shib ketmaslik uchun, tushundingizmi? Mana bilan bir xil bo'lmaslik uchun shunday belgiladim. Demak, bizdan so'rayapti, yechiblarga yechib beringlar, men birlar uchun tushuntiryapman, sekinroq. Bizdan so'rayapti, 1 minutda qancha massali suv oqib chiqadi dedi. Massani so'rayapti, mana massani formulasi. 6-chi formula. Yozib oldim shuni. Suvni zichligini bilamiz. Qo'llaringizda beriladi jadvalda 1000 kilogram taqsim metr kub. Demak, hajmni topishimiz kerak. 1 minutda chiqadigan mana shu hajmni topib olishimiz kerak. Hajmni qanday topamiz? Mana buni yuzachasi bor mana. Mana bu uzunligiga ko'paytiramiz. Qancha uzunligi? Mana. Keltirib qo'yamiz. Ana endi uzunlik deganimiz bu e'tibor beringlar juda kichik burchakda o'tilyapti, ha? Taxminan v tezlik bilan shu uzunlikni t vaqtda o'tadi deymiz. Belgilab olamiz mana. Keltirib qo'yamiz. Ana endi LX masofani v0 kvadrat bilan o'tilgan bo'lsa, sin v0 kvadrat sin 2 alfa taqsim g bilan o'tadi. Bu yerdan v0 ni topib olamiz mana. Taxminan shu bilan bordi deymiz. Yoki buni aytishlaringiz mumkin, bu tekis harakat qilmaydi-ku deb. O'rtacha olyapmiz. Bu massani ham hammasi o'sha yerga darrov bormaydi. Ha, massa markazini olamiz, o'rtasini o'rtacha tezlikda ketadi. Ana shu yerdan massani topamiz. Hamma narsa bor. Kim hisobladi? Ha? Hech bo'lmasa hisoblashini qilinglar. Qani hisoblashini qilib bilasizlarmi Ibrohim? Hisoblashini. Ming ko'paytirilgan S nima Ibrohim? S. S nima o'zi aytdim. Zuhriddin nima S? Ha. Nimasi? Sig'imi? Yo'q. Ana chizdim-ku ana S. Shlangni uchini yuzasi. Ko'ndalang kesim yuzasi. Techi? Vaqt qancha ekan?
1 минут. G Erkin tüştü izlenişi. Elix Garizontal ötken masrafa sana 20 metr. Sinüs 2 alfa ne çıkartı? Ne çi? Bir taksım? 2. Tamam. 120 kilogram okup çıkarırken 1 minutta. Nasoslarını bana şuna kılık soplaydı. Nasos sotu bugün ne kararsayız aytadı. Bir soatta mesela neçi tonla su verişini aytadı. Kayırdan biladı. Bana şuna kararıp soplanadı. Kıyım mı? Ha? Bula uçun kıyılık. Bula resetörü aytarıydım da az yine. Kıyılık kılı yaptı olayı. Kıyış. Ana o sonuçları. 21. yıl testte düşken savun. Demek rasımda kurs atılgen o noktada iki de F1 ve F2 kuşlar tasar etme nokta. Netice visi. Kanet opamız? Ha? Netice visin kanet opamız? Yönelişini fakat soruyordu. İki de kuş koyulgen bu samana. Paralelogramda tüldüremiz dedi. Ha tüldüreyim ya paralelogramda. F1 ve F2'nin. Kaçı tomunda böyle tüldürsek? Ya birlerden soruyordu bana. Bana. F1'ga paralel o'tkazamiz, F2'ga paralel o'tkazamiz. Mana. N tomonga ekan natija bisi. Tushundingizmi? Tushunmasdim. Nimasi qiyin? Ana aytayapti masalan. Ana qarang. Mana bu tomonga F1 kuch deyapti. Mana bu tomonga F2 kuch ana. Shularning natijalovchisi qayoqqa deyapti? Shahzod nima qilamiz natija visini topish uchun aytdik. Parallelogramga to'ldiramiz. Parallelogramni bilasizlar matematikada? Ha. Nima degani? Ana bunga parallel chiziq o'tkazamiz. Ana bunga parallel o'tkazamiz. Ana shuning diagonali f bo'ladi, ana, tamam? 1 sekund ham ketmaydi uni yetishga. Tushundingizmi? Xo'sh, rasmda o nuqtaga 3'te kuş koyulgen ege. F1, F2, F3. Teng tasar eti uçsun topping degeni. Ana şunlar neticeli uçsun topping uçalasın. Kane topamız. Kılın kay. Nol. Hoş. Ana hoş. Mütkain işler yalnız nol bu yanda. Mümkün. Selekin. Mana bunga ishonmanglar, men sonni o'zgartiraveraman. 97-yil tushgan savol ekan, deyapti. Lekin men o'zgartirgan bo'lishman mumkin. O'zim ham esimda yo'q to'g'risi, balki rostdan ham o'shanaydir. Endi testda nol edi aniq javobi. Endi ko'ramiz, o'zgartirganmanmi yo'qmi? Nima qilamiz? Kim aytadi yo'lini? Yo'lini nima qilamiz? Bir yo'nalishlar aniq emas-da. Eng yaxshi yo'li x va y ko'rlarga proyeksiya olamiz. Oson bo'ladi. Boshladik. Mana bu x yo'qi. Mana bunisi y yo'qi. Ana endi aytinglar. F1 ning x yo'qiga proyeksiyasi. Nechi? Minus 2. Tushunaymi? Ha, y'dan boshlanman. Mayli, y. Y'ga proyeksiyasi. 3, to'g'rimi? Ana qayerdan bildik, qarang ana. F1 ning ana shu yer soyasini tushirsak, mana 1, 2, 3 katak. Tushunyapsizlarmi? F2 ning 2. Nechi? 1, 2 katak. 2 mi? 2. Xo'sh, F3 ni 2? 1, 2, 3, 4, 5. Necha ekan? Minus 5. Nima uchun minus 5? Pastga ketyapti. Y o'qidak proyeksiyalarni qo'shamiz. Nima bo'ldi? 0. Demak, Y o'qida proyeksiya yo'q. Tamam. Ketdi. X o'qini endi qidiramiz. Boşladık. F1 ne proyeksiyası? Minus 2. F2 ne ki? 3. F3 ne ki? 1. Ne olaymaz ya? Çapa böldü zilam alarız. Şu çayt yanmazlar ya. Masalanı, cevabını eslap komayla kere gemazlar ya. Nabar olsan çalgıtadı. Ana tamam nol belgilerizle ketayrizle. Kim çıkıp aytasın? Arzulayım nol degen edik o. Ne var çoğun abi önüne? Özger adı savun.
Ana o'zgartirgan ekanman savolni. Shuni sizlar test yetgancha men ancha savolni o'zgartirib chiqdim. Men buni oldinroq o'zgartirganman deyman. Bugun buni o'zgartirmayman, mana shu esimda qolmabdi bu. Mani ishim shu, savollarni o'zgartirib chiqaman, sonini, boshqasini. Sizlar shuncha ularga ishonmanglar. Yo'qotasizlar ochkoni. Hisoblab ko'ringlar. X o'qida 2 ekan. Endi kim qo'lini ko'tarib menga aytadi? Bu jism qayoqqa ketadi? Qo'lini ko'tarsin biladigan odam. Qo'lini ko'tarib aytadi. Qayoqqa ketadi? O'ng tomonga. Nechini yitom bilan? 2-ni yitom bilan. Tamom. 3 kishi tortayapti, qaranglar. Mana shu yerda turibdi Nazar. Bu tomonga tortdi Orziyev. Bu tomonga tortdi Shahzod. Bu tomonga tortdi Halim. Qayoqqa ketadi Nazar? Eshikdan chiqib ketadi 2 ni yitom bilan. Tushundingizlarmi? Ha. Topinglar. Ha, buni ham shunday qilasiz. Soni boshqa lekin. Demak, y o'qida proyeksiyalarni topasizlar, x o'qida proyeksiyalarni topasizlar. Ha? Edin ol bo'ldimi? Demak, yana y o'qida 1-2 3, 2-2 2, buniki minus 5. Demak, y o'qida 0 ekan, ha? X o'qida 1-2 2, 2-2 3, 3-2 minus 1. Qo'ysak 0. Shahzod sal bu yoqqa tortdi endi nazarni. Joram chiqib ketmasin dedi. Ha, oldim ham ne tortib turgandi. Endi bu yoqqa qarab tortdi. Keyin aytadi, ustoz qimirlamayapti-ku bu deydi. Aytiradi joyida degan. Qimirlamayapti, 3 kishi tortayapti, lekin joyidan qimirlamayapti. Tushunarlimi? Endi buni topinglar qani. Ha. Tezroq. Qayerdan boshlaymiz, kim aytadi? Qayerdan boshlaymiz? Qaysi kuchdan? 4 ta kuch. Ha? Qaysidan boshlaymiz? F1 bilan F2 dan. Nima uchun? F1 bilan F2 nechi qarasa turibdi? 180 bo'lsa nima qilamiz? Ayiramiz. Nechi qoladi? Qayoqqa qoladi? F1 tomonga. Bo'ldi. Ana. Demak, F1 bilan F2 bir-biriga qarama-qarshi bo'lgani uchun ayirib o'ramiz. Mana bu 30ni o'chiramiz-da, mana bu yerga o'n yozib qo'yamiz. Ha. Mana bunday ko'rinishga kelib qoladi. Ana qarang. F2 ni olib tashadim-da, F1 tomonga 10 Newton qoldi. Endi 3 ta kuch qoldi. 1 bilan 2 ning natijalovchisi 10, keyin 20, keyin 20. Ana endi nima qilamiz, kim aytadi? F3 bilan F4 ni olamiz deyapti. Nima uchun? 1-2 bilan 3 ni olamizmi? Nima uchun? Nima uchun 3 bilan 4 ni olamiz? Bular kuchlari bir xilda. Bir xil. Hozir natijalovchisi o'rtasidan ketadi. Mana bu yer olmishtiradingizmi? 30 dan ketadi-da, bularning natijalovchisi mana bilan keyin pifagor bo'lib qoladi. Tushundingizlarmi? Shuning uchun qaysini olishni ham bilish kerak. 20 bilan 20 bir xil, orasi 60. Nima qilamiz? Kosinuslar teoremasi. 20 ning kvadrati plus 20 ning kvadrati plus 2 ko'paytirilgan 20 ning kvadrati ko'paytirilgan 1 taqsim 2. 1 taqsim 2 bilan 2 ketadimi? 3 ta 20 ning kvadrati. 20 ning uzasi 3 bo'ladi. Chiqarib olsak, to'g'rimi? Keyin o'sha bilan 10 nima bo'ladi? 90 gradus perpendikular. Pifagor bo'ladi. Ana. Demak, birinchi 3 bilan 4 bir xilligidan buni topib olamiz. Mana egzosti 3 ko'paytirilgan 20 bo'ladi. Egzosti, to'g'rimi? 20 kvadrat. Ana endi pifagor qilamiz. 1 2 bilan 3 4 ni nechi bo'lar ekan? Egzosti 1300 bo'lar ekan. Kimda chiqdi? Matematikami?
Ha boringlar. Kimlar? Sizlar matematikaga. Kitob olmabsizlar qolib menimcha. Hozir shoshmanglar. Boshladik. Ikkilagram masal ichimda rasm ko'rsatilgandek, kuchlar ta'sir qilmoqda, jismni tezlanishi bor, F1 ni toping. Nima qilamiz? 2 bilan 4 0 ketdi. M a nima deb ayting? M a nima deb ayting? 5. F3 minus F1 gami, F1 minus F3 gami? M a nima deb ayting? 5 minus F1 mi, F1 minus 5 mi? F3 kattaroq ku? Ha, 5. Ha? Ha, tamam. Tamam topas. Tushundingizmi? Yangilardan ko'raylik sizlar bilan ozgina. Hozir kiritdim-da mana shuni. Oxirida. Quyida uchlagram masal jismga ta'sir qiluvchi kuchning vaqtga bog'lanish grafigi berilgan. Jismning 0 payt t 0 paytdagi tezligi 7 metr per sekund bo'lsa, 15 sekund o'tgandagi tezligi qanday bo'ladi? Yaxshi masala ekan. Ha. Ha, nima qilamiz? Nazarov. Mana savol tushsa nima qilasiz sizga? Shu ilk savollar. Qiyin savol yo'q unchalik ham. Nechi? 12. Xo'sh, grafik bo'lganda birinchi tahlil qilinglar. Xo'sh, u 5 sekundgacha nima bo'lgan jismga? 10 Newton kuch ta'sir qilib turgan, to'g'rimi? Keyinchi 10 sekundgacha? Kuch ta'sir qilmagan. Demak, tezlanishi 0. Tezligi o'zgarmas. Keyin 15 sekundgacha minus 4 Newton kuch ta'sir qilgan. Nima degani? Demak, sekillanuvchan bo'lib ketyaptimi? Ha, sekillanuvchan ketyapti. Minus tezlanish. Yashang. Demak, birinchi holatda mana boshini topdingiz. Toping. Qani men masalan aytib o'ldim. Demak, birinchisida tezlanish 10 taqsim 3 ekan. Ikkinchisida 0, uchinchisida 5 taqsim 3. Xo'sh. Yashang. Endi nima qilamiz? Mana diyor yarmisini aytdi sizlarga. Tezlanishni formulasiga qo'yamiz. V0 bo'ldi. V0 bo'ldi. T1 bo'ldi. Toping. Toping ana. Qanchasini o'ldirsangizlar, qolganini imtihonga tashlayman keyin. Siz o'ldirib olinglar. Xo'sh, kimda chiqdi? Mana.
Ummi anima uchun kerak. Uchta qism alohida alohida. Buni qo'shmaysiz. Mana birinchi qismni da mana 5 sekundda uni tezligini topib olasiz. Tekstizlan uchun harakat asi bor. Demak, ana shu yerda uni tezligi 5-chi sekundda 71 taqsim 3 bo'ladi. 10-chi sekundgacha o'zgarmaydi uni tezligi. Xo'sh, keyinchi? Ha, yashang. O'sha venol nima qo'yamiz keyin o'shanga? Ha. Ana qarang, 3-chi qism uchun boshlang'ich tezlik ana shu bo'ladi. 3-chi qismda tezlanish nechchi? 5 taqsim 3? Minus 4 ku? Mana. Minus 4 kuchi massasi 3. Minus 4 taqsim 3 bo'ladi-da. To'g'rimi? Xo'sh, endi 15-chi sekundda tezlik uchun formula. V formula, tezlik formulasi. V barobar V0 nima uchun plus? Minus AT. Qaysi A? A1 mi, A2 mi? A2. Yaşay. Topin şiran. Böyle. Xo'sh. Kasrlik yo'q ekan javoblarda. Ha. Deydi. Tushundingizlar? Ha, ana shu uchun aytaman, har bir qism alohida 10-chi sekundda 15-chi sekundgacha 5 sekund bo'ladi. Nechi bilasizlarmi endi sonlari o'zgarsa shuni? Ha? Telefonni emas, kallaga oling. Xo'sh, buni yechinglar. Kuch o'zgarishi uchun nima o'zgarish kerak? Tezlanish o'zgarish kerak. Tezlanish o'zgarishi uchun tezlik o'z tezlik qanday o'zgarish kerak? Tezmi notezmi? Notez. Notez o'zgarish kerak. Mana bu qanaqa harakat? Tekis tezlanuvchan. Tezlanish bormi? Bor. Bormi cho'shani olmadik? Tekis tezlanuvchan, ya'ni tezlanish konstanta. Bu yerdachi? Tekis harakat. Buchi? Tekis. Qal? Namunaviy 22 yilda tushgan savol. 9 santimetr kub hajmidagi L jism massasiga teng bo'lgan K jismning hajmini toping. Xo'sh, kim topdi? Xo'sh, qaranglar, qiyin narsa yo'q. Mana 12 santimetr kub bo'lganda L jismni hajmi massasi 8 kilogram. To'g'rimi? Demak, birinchi massani yozsak, L jismni zichligi ko'paytirilgan hajmi. Shundan zichligini topib oldik L ni. 2 taqsim 3 gram taqsim santimetr. Endi K'nikini olamiz, qarang. 8 metr kub bo'lganda hajmi massasi 32 kilogram. Demak, buni 4 gram taqsim santimetr kub. To'g'rimi? Ana nima aytayapti? 9 santimetr kub hajmdagi L jism massasiga teng bo'lgan K jismni toping. Demak, 9 santimetr kubda buni
hajmi qancha bo'lar ekan? 1.5 santimetr kub. 1.5 santimetr kubda hajmini topib olamiz, to'g'rimi? Tushundingizlar? Oy nazara tushundingiz? Massaning hajmga bog'liqligidan zichliklarni aniqlab olasizlar. Zichlikni aniqlab oldingizmi, u yoqqa ketaveradi. Tushundingiz? Mana zichligini bilsangiz, masalan mana suvni zichligi 1000, alyuminiy 2700. Bildingiz-a? Sizga aytsa, alyuminiy sig'adigan joyga suv soldik, massa necha marta kamayadi desa. Tamam, shuna ketaveramiz. 2024-yil aprobatsiyada tushgan savol o'tgan yil o'zlaringiz ham qatnashdingizlar. Ishlaydilar qani, ishlaganmisizlar? Yana son yodlayapsizlar. Yana son. Erta mana buni 3 emas, 7 desa-chi? V 1 taqsim V'ni toping desa, V taqsim V 2. Ha, V taqsim V 2 ni toping deyish mumkin. Ketaveradi u. Sizlar yetishni aytinglar menga. Ana buni yechamiz deylar. Birinchi shkafga qo'yib kirdim. Buni keyin surga tashlaysizlar. Xo'sh, kim yechdi? Ha? Nima bo'ldi? O'y nazaro? Ha. Esli kim anu? Ishlayapti. Charchadingizlarmi? Charchamaylar sizlar. Sizlar charchamasdingiz kerak. Xo'sh, rasmda 1 va 2 idishlarda mos ravishda V1 va V2 hajmli suyuqliklar solinib, 3-chi bo'sh idishga quyib aralashtirilganda uchala idishdagi suyuqliklarning massalari teng bo'lgan bo'lsa V2 taqsim V ni toping deyapti. Nima qilamiz bunaqa massada? Masalada. Demak, birinchisining massasi nima bo'ladi? 4 ro, mana zichligi, zichligi 4 ro, ko'paytirilgan hajmi 3 V dan V1 ni ayirdik. Nima uchun? Chunki bundan deyapti V1 hajmli suyuqlik oldik deyapti-da. Demak qoladigan massa shu bo'ladi-da. Ikkinchisi uchun zichligi 2 ro, 4 V qancha oldik? V2 ni oldik. Endi uchinchisiga qancha soldik? 4 ro zichliklikdan V1 hajm soldik, 2 ro zichliklikdan V2 hajm soldik. Uchala massa teng. Tushunaymi? Ana endi topinglar V2 taqsim V. Qani? Massalarni tenglashtirasiz, o'sha yerdan V2 taqsim V ni topasiz. Kim ketib qolmasin sizlardan, chunki Malikov uspet qilmaymiz deyapti sizlarning savollaringizni ko'rmasa. Sizlar orqada qolgansizlar. Bo'ladi. Sizlarning savollaringizni ko'rish kerak, obzatim. Ha, kimda chiqdi? Uchta tenglama-ku.
Mesela bir bilan kim tenglashtirishingiz mumkin? İki bilan uchni tenglashtirishingiz mumkin, to'g'rimi? Uchta tenglama ko'p. Hozir turadi hozir. Ha, kim turadi? Savolni o'zim tushundingizlarmi? Ha? Faqat topishmas, savolni tushuninglar, chunki tenglamasi men chiqarib berdim-ku sizlarga. Ha? V2 taqsim deyman. Ha. 2 taqsim 3 edi. C. O nazar necha dedi? Ey nima? Diyor necha degandi? 2 taqsim 3. Malik keladi hozir. Kirib o'tiring qabul. Ha, ayting qay kitob olingni. Ha. Kimda chiqdi yana? 2 taqsim 3 chiqdi o'y nazarvada. Qizlar ayting ketib qolmasin hech kim. Nima bo'ldi? Chiqmayaptimi? Nazar. Bu hisoblaydi. Ertaga yerda ham shu hisobla beradim sizga. Naborod yo'ningizda bo'lsa ham qaramay o'zingiz hisoblashingiz kerak. Kitob olib bering, kitob. Boring, kitob olib beraman. Ha, Shahzod chiqmadimi? To'g'ri ekan. To'g'ri chiqaribsiz. 2 taqsim 3. Nechta chiqqan edi o'zi sizlar ichganlaringiz? 3 taqsim 2 shunday. Bu bir xil kelmaydimi variantda? Qaysidir V1 taqsim V deydi, qaysidir V taqsim V1 deydi. Har xil so'raveradi, uni sonni eslab qolmanglar. Yetar ha? Charchadingizmi?